Assalomu alaykum. Bugun ikimiz Urganch shahar yangi Al-Xorazmiy shaharchasi Urganch City'de kvartiralarni tayyor kadastrli kvartiralarimiz chiqdi. Shuni ko'rib chiqamiz. Nerede bu aytamiz? City'nin de maktab. Şuradan katta sentralning ko'chasi bo'ladi Al-Xorazmiy City'ning. Bedan Adnastroyning o'rtasida bog'i bo'ladi, keyin yana bir ko'cha tushadi. Ullu ko'chasi bo'ladi Al-Xorazmiy City'ning. Shu ko'chaning ustida joylashgan. Şu görüp turgan 2 podezli domlarimizda 62 kvadratdan tortib 86 metr kvadratga дейін 2 kanalı ve 3 kanalı kvartiralar satıladi ekan. Xalasanızlar birlamchi kredit, xalasanızlar subsidiya, xalasanızlar naqd pula, ishqilib barter variantam bor, ishqilib hamma variant bor ekan. Egasini nomerini aytib o'tib ketamiz. 90lik 559 16 16 bemalol telefonlashib bağlanıp alsanızlar bo'ladi. Kadastrlar tayyor. Xalasanızlar birlamchi kredit, xalasanızlar subsidiya, xalasanızlar naqd, barter variantam bor, yetmagandan variant qilib beradiganlar. Kadastrlari tayyor 100%. Hem yo'lning ustunda. Shundan sentralni yo'l keladi, ko'cha. Yanımızda yana maktab. Maktabning ham boshi o'zi. Zo'r yerda joylashgan. Hozir kvartiralarni bir qator ko'rsatib o'taman. Podez qismi bilan. Podezimizni elde kısmı yurtlarımızın 2 podez aytganimizdan birinchi etajlari dükkan bo'ladi. Ikkinchi, 3-chi, 4-chi, 5-chi etajlarında kvartiralar bo'ladi ekan. 2 kanaldan tortib aytganimizdan 3 kanalga дейін 62dan 86ga дейін bor ekan. Уже kadastrlar tayyor. Doğru gelip adlarınızı ötürüp alsanız da bo'ladi. Xalasanızlar kredit, xalasanızlar subsidiya, bir variant barterlerden bo'ladi. Kanalımız maktab. Elden az işleri bo'tdikdan sonra lekin kadastrlar chiqqan. Yo'lning yuzunda joylashgan bo'ladi domimiz. Shu podezdan bir qator ko'rib o'tamiz. Podez past podval. Mramorlari bitilgan. Devorlar ham bitgan уже. Podezimizda yana 3 tane xonadan ne bo'ladi ekan. Doğruda 2 xona, ikki tarafında 3 xonalı kvartiramız var ekan. Bir chetdan göremiz 2 xonadan. 2 xonalı kvartira 62 kvadrat. 100% teshga qilingan podmayak teshga hamma joyini suvoqlar ham podmayak qilingan ekan. Doğru olib remont boshlab beradi. Ham simlar ham mis simdan o'tgan hammasi. Bir zal. Yurtlarımızın 3-16 metrede spalni, sanuzel gen tushgan birimiz kuxnyamiz. Gaz, svet, suvning o'chiruvchilari qo'yilgan ekan. Simlar montaj bo'lgan, podmayak suvoq qilingan, steshga qilingan domimiz. Balkonimiz bor bunda yana. Ko'rishlaringiz mumkin. Balkon ham keng tushgan. Shu aytganimizda shu yerimiz sentralniy ko'cha bo'ladi. Shu ikkili ko'cha, bir taraf o'rtasida bog' bo'ladi. To'g'rimizdagi gipermarket. Yonboshimizda maktab. Lokatsiya zo'r. Yo'lning usti. Bu 2 kanalimiz. Yan tarafda 3 kanalı 79 kvadrat bo'lsa ekan. Beram shu aytganimizdek polniy steshga qilingan, tap-takiz podmayak etib, suvoq qilingan, gaz, svet, suvning o'chiruvchilari qo'yilib turibdi. Berimiz kuxnya joyimiz. Bilasizlar, отопление sentralniy bo'ladi, podача обратчasi ketib turibdi, shu yerdan olib ketiladi. Berimiz kuxnyamiz. Bunda 2 balkon bor, adashmasam, kuxnyamizda balkon bor, ko'rib turganlaringizdan simla montaj bo'lgan. Bu yerda spalnisi, plita, rigillari, mana 2 sanuzeli var. Bu yerda bir sanuzelimiz. Bu yerda yana bir sanuzelimiz var. 2 sanuzelli. Bu yerda spalnisi. Bu yerda zalimiz. Bu 3 kanalı 79 kvadrat. Yol tarafa qaragan. Aynaları 2 aynası. 2 aynası bir yana qaragan. Sıqpazmı bo'lib tushgan ekan.
korpusunda 86 kvadratlısı yerimiz. Hacetxana joyi, yanbaşı kuxnya. Balkonumuz var. Açık balkon. Pades tarafa qaran. Quruluş ketilyapti. Bir de prihожий şkaf için место. Sanuzel joyimiz. Ben de spalnisi. Ben de zal. Görüp çıktık. 3 xil kvartira. Aytganimizdek kvartiralarni görüp çıktık. 2 xona, 3 xonalı kvartira 62'den 86'ga дейін. Bahası 1 metr kvadratı 5,5 milyondan 6 milyon soma дейін gelişledi. Üstünde geliş predikeli. Variantlarımız var. Subsidiya, birlemçi kredit, barteran var. Yetmegende bölüp beradigan variant, naqd variantlar ham bor. Nechik variant bo'lsa, hamma variant bor ekan. Barteran bor. Bahasını aytdik 5,5 milyondan 6 milyona дейін. Telefon numarini aytib ketamiz. 90'lık 559 16 16 quruvchining nomeri. Ma'qul bo'lsa, bemalol telefonlashib, gelip görüp savdolashib olaverasizlar. Aytilish bahası 5,5dan 6 milyona дейін. Üstünde yine gelişib beradiganlar. Barter, yetmeyenni qiladigan variant, ipoteka, subsidiya ham bor. Ma'qul bo'lsa, bemalol telefonlashib, gelip görsangiz bo'ladi.